Assalomu alaykum. Bu hafta davomida siyosat maydonida yuz bergan eng muhim xabarlar tafsiloti. Yahudiy davlati askarlari G'azodagi urushini davom ettirar ekan, eng ko'p qiynalayotgan qatlam bolalardir. Ular yaxshi oziq-ovqat, yashash sharoiti, xavfsizlik va ta'limdan mahrum qilingan. Britaniyaning Save the Children yordam guruhi G'azoda 21 ming yaqin bola bedarak yo'qolganini ma'lum qildi. Guruh hisobotida minglab bolalar vayronalar ostida qolib ketgani, portlovchi moddalar ta'sirida tanib bo'lmas darajaga kelgani va ma'lum bir qismi ommaviy qabrlarda ko'milgani aytilgan. BMTning Falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish agentligi ma'lumotiga ko'ra, Isroil armiyasi uydan majburan ko'chirilgan falastinliklar boshpana topgan G'azo maktablarining 69%iga zarba bergan. Isroil hujumlari asosan fuqarolik infratuzilmasi, ta'lim maskanlari va kasalxonalarga yo'llanmoqda. O'tgan hafta davomida yana 4 nafar bola ochlikdan vafot etgan. Isroil askarlarining G'azoga hujumi oqibatida jami 37551 falastinlik hayotdan ko'z yumgan. Ularning kamida 15694 nafar bola, 10279 nafar ayoldir. Yaralanganlar 85911 kishi ekani qayd etilgan. Minglab jasadlar vayronalar ostida qolmoqda. Tuga borayotgan hafta boshida Hamas rahbari Ismoil Haniya oilasining uyi nishonga olingan va 10 kishi halok bo'lgan edi. Benyamin Netanyahu Hamas bilan har qanday kelishuvga erishilgan taqdirda ham Hamas yo'q qilinmaguncha G'azodagi urush davom etishini ta'kidlagan. Hafta oxirida Amerika Qo'shma Shtatlarining amaldagi va sobiq prezidenti Jo Biden hamda Donald Trump o'rtasidagi saylovoldi birinchi debati bo'lib o'tdi. 1,5 soatlik suhbat boshlanishidan oldin demokrat Biden va respublikachi Trump qo'l berib ko'rishishdan bosh tortishgan. Muhokama qilingan asosiy mavzulardan biri Rossiya Federatsiyasi rahbari Vladimir Putinning siyosati bo'lgan. Tramp Putinning Ukrainadagi urushni tugatish bo'yicha qabul qilib bo'lmaydigan shartlar e'lon qilganini ma'lum qilgan. Sobiq prezidentning fikricha Kreml Ukrainaning butun hududini bosib olishga qodir va Rossiya Tramp davrida hech qanday harbiy operatsiyalar boshlamagan. O'z navbatida Biden Moskvaning Ukrainadagi urushdan so'ng Belarusga tahdid qilishga ishonch bildirgan. Moskva Ukrainadan keyin ham to'xtamaydi. Polsha bilan nima bo'ladi? Belarusga nima bo'lyapti? Sizningcha, NATO mamlakatlari bilan nima sodir bo'ladi? Vladimir Putin Sovet imperiyasining qismlarini qayta tiklamoqchi degan Biden. Donald Trump Jo Bidenning muzokara vaqtidagi nutqiga e'tibor qaratar ekan, immigratsiya haqidagi so'zlarini to'laligicha ifodalab bera olmaganini qo'shimcha qilgan. Rostini aytsam, u gapining oxirida nima deganini bilmayman. Menimcha, uning o'zi ham nima deganini bilmadi, dedi sobiq prezident. Siyosatchilar debat davomida bir-birlarining ismini aytmaslikni afzal ko'rgan. Faqatgina bir marta Tramp Baydenga "Jo, sen bizning mamlakatimizni o'ldirding" degan xolos. Sobiq prezidentga ko'ra, hammasini yo'q qilish uchun Isroilga imkon berish kerak. AQSh Demokratik partiyasi vakillari prezident Jo Bayden uchun muvaffaqiyatsiz debatlardan so'ng uning nomzodini almashtirish masalasini muhokama qila boshlagan. Demokratlar prezident Jo Baydenning omadsiz chiqishidan so'ng shunchalik vahimaga tushdiki, hatto uni almashtirish haqida bahslashmoqda, deyiladi Politico nashrida. Baydenning o'zi ham muzokarada yaxshi ishtirok eta olmaganini tan olib, endi avvalgidek emasligini aytgan. Tahlilchilar so'nggi oylarda Putin diplomatik urushda mag'lubiyatga uchrayotganini gapirmoqda. Ayniqsa, bu uning Shimoliy Koreyaga tashrifidan keyin qayta avj oldi. Xalqaro jinoyat sudining Kreml rasmiylariga qarshi sanksiyalari, Yevropa ittifoqi sanksiyalarining 14-chi paketi e'lon qilinishi va Ukraina ittifoqchilarining Kiyevni qo'llash bo'yicha qarorlar shular jumlasidan. Undan tashqari, jang maydonida keskin oldinga siljishlar kuzatilmayapti. Ukraina urushni cho'zishni istamaydi. Ittifoqchilar bilan birgalikda ishlab chiqilayotgan tinchlik rejasi bir necha oy ichida tayyor bo'lishi kerak, degan Zelenskiy Bryusseldagi konferensiyada. Bizning vaqtimiz ko'p emas. Bizda jang va tinch aholi orasida yaralanganlar va halok bo'lganlar ko'p. Shu sababli urush cho'zilishini istamaymiz, degan Ukraina rahbari. Aytilishicha, ikkinchi tinchlik yig'ilishi 2024 yilning oxirigacha o'tkaziladi va unga Rossiya ham taklif etilishi mumkin. Rasmiy Kreml esa NATO bilan urushga tayyorlanayotgan bo'lishi mumkin. Foreign Affairs nashriga ko'ra, Putin G'arbning zaiflashgani va tarqoqligi haqida so'zlab, alyans davlatlarga qarshi urush boshlashini ma'lum qilgan. Nashrning aytishicha, Washington va Bryusseldagi dushmanlarni mag'lub etish uchun Putin NATO a'zolarining biriga hujum qilishi kerak. Ismi noma'lum ekani aytilgan rossiyalik rasmiy keyingi nishon Estoniya yoki Latviya bo'lishi mumkinligini qo'shimcha qilgan. G'arb ham vaziyatni kuzatib, shunga monand tayyorgarlik ko'rmoqda. 28-iyun kuni Eron Islom Respublikasida muddatidan oldin prezidentlik saylovlari bo'lib o'tdi.
Onda G'arb bilan aloqalarni rivojlantirish tarafdori bo'lgan Masud Pizishkian yetakchilik qilmoqda. Mamlakat saylovlarida 14 million ovoz sanab chiqilgandan so'ng sobiq sog'liqni saqlash vaziri va parlament a'zosi Masud Pizishkian 5.9 million. Uning asosiy raqibi konservativ Said Jalili esa 5.5 million ovoz to'plagan. Birorta nomzod mutlaq ko'p ovoz to'plamagani uchun tez orada saylovning ikkinchi turi o'tkaziladigan bo'ldi. Bizni o'zaning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda kuzatib boring.